Oziq-ovqat mahsulotlarida yog' va uning foydalari. Ovqatlanish organizmning hayot faoliyatini ta'minlash, salomatlik va ish qobiliyatini saqlab turish uchun zarur oziq moddalarni o'zlashtirish jarayoni. Kishi rejim bilan to'g'ri ovqatlansa, kasalliklarga kamroq chalinib, ularni oson yengadi. To'g'ri ovqatlanish barvaqt qarib qolishning oldini olishda hamda muhim ahamiyatga ega. Inson organizmi uchun barcha tabiiy oziq-ovqat mahsulotlari foydalidir. Shu o'rinda yog'larning organizmga ta'siri haqida ma'lumot bersam, ko'pchilik hozir ham yog'ni ratsiondan chiqarib tashlash zarur deb hisoblashadi. Axir aynan u semirishga sabab bo'lishi mumkin, biroq bu fikr to'g'ri emas. Yog'lar boshqa elementlar kabi organizm uchun zarur. Aynan yog'lar ochlik hissini nazoratda ushlashda yordam beradi. Yog'larning organizm uchun foydasi shundaki, u qondagi glyukoza miqdorini ushlab turadi. Bu esa ozishga katta ta'sir ko'rsatadi. Ma'lumki, tabiiy yog'lar 3 atomli spirt, glitserin va yuqori molekulali yog' kislotalarining murakkab efirlaridir. Yog'lar bir necha xossalariga ko'ra sinflarga bo'linadi. Ular birinchi navbatda olinish manbalariga qarab, hayvonot va o'simlik yog'lariga guruhlanadi. Hayvonot yog'lari o'z navbatida yer usti, suv, dengiz hayvonlari va baliq yog'lariga, o'simlik yog'lari esa urug'laridan, tanaklaridan va o'simlik mevalari etlaridan olingan yog'larga bo'linadi. O'simlik manbalaridan olingan yog'lar moylar deb ataladi. Hayvonot yog'lari va o'simlik moylari konsistensiyasiga qarab qattiq va suyuq yog'larga bo'linadi. Hayvonot yog'laridan yer usti hayvonlari yog'lari qattiq, dengiz hayvonlari va baliq hamda tuyoqli yer usti hayvonlarining suyak yog'lari esa suyuq bo'ladi. O'simlik moylari ham uy sharoitida qattiq va suyuq bo'lishi mumkin. Qattiq yog' va moylardan to'yingan yog' kislotalari, glitseridlar ko'p bo'lsa, suyuq yog' va moylarda esa to'yinmagan yog' kislotalari ko'p bo'ladi. Yer usti hayvonlari yog'lari o'z navbatida mol, qo'y, cho'chqa, dengiz hayvonlari yog'lari esa kit va baliq yog'lariga bo'linadi. Suyuq o'simlik moylariga kanakunjut, zaytun, kashnich, yer yong'oq, xantal, raps, paxta, soya, makka jo'xori, kungaboqar, nasha, zig'ir, surep, perilla va tunga moylari kiradi. Qattiq moylarga esa kokos, palma, kakao va yapon mumi yog'lari kiradi. Hamma narsani unutib qo'yyapsizmi? Kuniga qancha yog' iste'mol qilishingiz haqida o'ylab ko'ring. Miyamiz faoliyati ko'pincha ovqatdan olinadigan yog'lar miqdoriga bog'liq bo'ladi. Yog' miqdori past bo'lgan parhez tufayli nafaqat xotira, balki e'tiborni jamlash ham yomonlashadi. Go'zal va sog'lom bo'lish uchun sizlarni keng tarqalgan shifobaxsh yog'lar turlari bilan tanishtirib o'taman. Kungaboqar yog'i E vitaminining asosiy manbai, ateroskleroz kasalligidan himoyalaydi. Yana jigar, qon tomirlari va asab tolalarini mustahkamlaydi. Xantal yog'i qimmatbaho hamda yoqimli ta'm va hidga ega yog'. Mida ichak, yurak, qon tomir tizimi va shamollash kasalliklarida foydalaniladi. Makka jo'xori yog'i vitaminlarga boy, mida ichak tizimi faoliyatini yaxshilaydi. Qon tarkibidagi xolesterin miqdorini kamaytirishga yordam beradi. Kedr yog'i tarkibida vitaminlar ko'pligi bois zaytun yog'idan 5 barobar foydaliroq. Asab tizimiga yaxshi ta'sir etadi. Emizikli va tez-tez kasal bo'ladigan bolalarga quvvat bo'ladi. Uzum danagi yog'i uning 1 osh qoshig'ida ayol organizmida kerakli bo'lgan E vitaminining 1 kunlik me'yori mavjud. Shu bois kosmetologiyada keng qo'llaniladi. Yer yong'oq yog'i organizmdagi xolesterin miqdorini kamaytirishga yordam beradi. Guruch yog'i teri salomatligini yaxshilaydi, xolesterin miqdorini tezda kamaytiradi. Qovoq urug'i yog'i tarkibida oksil, pentin va selen moddalari ko'p bo'lgani uchun buyrak kasalliklariga davo. Zaytun yog'i bilan qo'shilganda foydali jihati yanada oshadi. Baliq moyi, treska, kambala, olabug'a, sulaymon baliq,
paltus baliqlari jigaridan va dengiz sut emizuvchilarining teri osti yog' qatlamidan olinadigan moy. Sarg'ish tiniq suyuqlik bo'lib, baliq hidi va mazasi bor. Tarkibida ko'p miqdorda A va D vitaminlari, shuningdek yod va boshqa birikmalar bo'ladi. Baliq inson organizmini tozalovchi, ko'z nurini ravshan qiluvchi, suyak va tishlarni mustahkamlovchi shifobaxsh taom sifatida qadimdan sevib iste'mol qilinadi. Ayniqsa tez hazm bo'lishi va parhezbopligi baliqning qiymatini yanada oshiradi. Baliq moyidagi D vitamini organizmga kalsiy va fosforning o'zlashishini faollashtiradi. D vitaminisiz kalsiyga boy mahsulotlar ham foydasiz bo'ladi. Ayniqsa qish mavsumida, chunki D vitamini quyosh nuri ta'sirida organizmga sintezlashadi. Bundan tashqari D vitamini asab tizimasini tinchlantiradi va tutqanoq tutib qolishidan asraydi. Kit yog'i. Kit yog'i artrit, diabet, astma, bel og'rig'i kabi kasalliklarni oldini olishda yordam beradi. Uning tarkibi tufayli u tananing barcha to'qimalarini mustahkamlaydi, immunitetni oshiradi, onkologiya va metabolizm oldini oladi. Mahsulot tanani yoshartiradi va bir kishi ko'p energiya va ruhiy tushkunlikdan chiqib olishiga yordam beradi. Farmatsevtikada kit yog'i kuygan uchun davo sifatida ishlatiladi. Bu shuningdek to'qimalarning shifo qilishida, ya'ni o'zini o'zi tiklashiga yordam beradi. G'oz yog'i. Bu ajdodlarimiz turli kasalliklarni davolashda foydalanadigan qadimiy vositadir. Ma'lumki, g'ozning yog'i nafaqat dori sifatida, balki kosmetika mahsuloti sifatida ham qo'llanilgan. Shuningdek, sovuqni, egzemani, psoriazani va boshqa kasalliklarni oldini olish uchun profilaktik preparatlar tayyorlangan. Cho'chqa yog'i tarkibiga araxidon kislotasi kiradi. Odamlar uchun muhim modda. Ushbu element miya, yurak to'qimalari va buyrakda joylashgan yog'li, ko'p to'yinmagan kislotalarga tegishli. Ushbu kislota ushbu organlarning faoliyatini yaxshilash uchun kerak. Bularning barchasi xolesterin almashinuvining ajralmas qismi bo'lib, hujayra va gormonal faoliyatiga yordam beradi. Cho'chqa yog'ining inson tanasiga foydali ta'sirini o'rganuvchi mutaxassislar cho'chqa yog'ining shifobaxsh ta'sirini optimallashtirish uchun cho'chqa yog'ini sarimsoq bilan birlashtirishga arziydi deb ta'kidlaydilar. Yog'larning organoleptik sifat ko'rsatkichlari buzilganligi aniq sezilishidan oldin, ularda erigan vitaminlar, fiziologik qiymatga ega bo'lgan to'yinmagan yog' kislotalari va ba'zi pigmentlar parchalana boshlaydi. Demak, yog'larning buzilishi nafaqat organoleptik sifat ko'rsatkichlarining, shu bilan bir qatorda biologik qiymatining ham pasayib ketishiga olib keladi. Ularning buzilishi turlicha namoyon bo'ladi. Endi buzila boshlagan yog'lar degustatsiya qilinganda tomoqning shilliq pardalarini achishtirib, uni kuydirganligi seziladi. Buzilishning davom etishi bilan har xil intensivlikdagi yoqimsiz ta'm va hidlar paydo bo'la boshlaydi. Yog'lar ko'pincha oksidlanish natijasida achchiq ta'm va hidga ega bo'ladi. Misol uchun, to'yinmagan yog' kislotalari havo kislorodi ta'sirida oksidlanganda kuchli reaksion xususiyatga ega bo'lgan siklik perikslar hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan siklik perikslar aldegid, gidroksil kislotalar va epoksilar hosil qilib parchalanadi. Parchalanish natijasida paydo bo'lgan aldegidlar oksidlangan yog'larga yoqimsiz ta'm va hid beradi. Yog'larning bunday buzilishini aldegidlar ta'sirida achchiq bo'lib qolish deyiladi. Sof va mahsulotlar tarkibidagi yog'larning achchiq bo'lib qolish jarayoni ularning tarkibidagi namlik, quyosh nuri va saqlash haroratining ko'tarilishini jadallashtiradi. Agar yog'larni saqlash davrida sanitariya qoidalari va saqlash rejimiga rioya qilinmasa, ularga mikroorganizmlar tushishi va rivojlanishi mumkin. Bunday hollarda ketonlar hosil bo'lishi, natijasida yog'larning achchiq bo'lib qolishi kuzatiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.